Sen kelgan dedim, san anaqa. Naryoqda gaplashaylik, nariyoqqa yur. Nima katta? Telefonimni o'chir. Рассрочка qilma olmish uchun o'nlarim. Neksanga desang bo'lmaymi? Nima buni? Lavlab jorilib ketgan ne bor, a? Qishloqda yuravergandan qo'yдің ovqatini tashib bu yoqdan bu yoqqa. O'zlaring ham tinchma. Seni ko'rsam jilag'im keladi. Odam qorigandan keyin yosh boladay bo'lib qoladi. Yangi запись, yangi запись. E, boray. Eshitganim yo'q. Oshna, men eshitganim yo'q. Yangi запись ni. Men yangi запись. Sen olding. Aytgin sen, aytgin. Musulmon to'g'ri. Yangi запись edi shuni. Hey, yangida qanday bo'lsin, aytdim. Zo'ridan bo'lsin. Yo'q. Eng oxir, последний поколение do'st. Iltimos. Otaxon, biz o'g'lingizni topdik. Topib bergan bo'lsang rahmat. Men Stalin ostonasida yo'qotdim Melmamatni. Ah, qidirdim topib, ijdiminaga yozdim 4 marta. Mehr ko'zdaga 11 marta yozdik. Topib bersin. Otaxon, belgilarni bilasizmi, ukangiz belgilarni? Bilmaysiz. Biz bilamiz. Biz bilamiz. Kallasidan o'sha orqa tarafda o'q yegan ekan. Ha, kallasidan o'q yegan, og'zidan ikki pachka po'q yegan ekan. Uni ham bildik. Topdik. Nima berasiz? Ha, tovuq berqana bir qo'yim bor, sherbon, shuni beraman. Ha, uchrashdingizmi? Nimasidan tanidingiz? Shu o'sirgan payti qavunni hidi keladi ukangizda, ha? O'sha yigit. O'sha yigit mana u. Assalomu alaykum.